orada sürüşüne vizi buldu, sürüşüne gitip kalla koy. Buna, buna kısa rolleyken, koçlar mı? Adam atamamı havadan yere terkalgen. Rol oynayaptı, digen fikirde. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar, sog' salomatmisizlar, yaxshi dam oldilaringizmi? Sizlar bilan yana sog' omon ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Assalomu alaykum, Islom Power kanalining obunachilari, sog' omonmisizlar? Hammalaringizga o'z rahmatimni aytib qolmoqchiman. Kecha video chiqarganimda chiroyli kommentariyalar qoldirib, izoh qoldiribsizlar. Biz mana shu opamizning xursandchiligiga sherik bo'lish uchun hissamizni qo'shyapmiz. Islomjon bilan birga. To'g'ri, Power opaga ham kattakon rahmat deb qolamiz. Mana kecha ham kelgan edilar, bugun yana erta tongdan biz bilan video qilish uchun keldilar. Rahmat. Aziz do'stlar, xudo xolasa bugun endi shikast turka ishlari yana mayda-chuyda ishlar boshlanadi. Videolarimizni o'tkazmasdan kuzatib boring. Xudo xolasa sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda yaxshi videolar chiqarishga harakat qilamiz. Hammalaringizga kattakon rahmat. Bo'lmasa biz videoni boshlaymiz. Murabbiy ham kelib qoldi, bizga. Gel, bu darazan açman oldu. Azizler bugün şikayet Türkiye kılıçımız geri geldi. Simentlerimizden kip kolunu aldım. Simentlerimizden. Ya arkayız. Patologimizni patolog bilan devorimizni arasiga shuncha joy qo'ygan edi, shikast turka qilinmagan. O'sha joylarni bugun hamma xonani shikast turka qilib chiqiladi. Xudoimiz kelib, keyin xudo xolasa ertadan patologni boshlaymiz nasib bo'lsa. Bo'lmasa sizlar gazni bosib ishlaysiz. Mana obunachilar, ustakalarimiz ishlarini boshlashdi. Shikka turka ishlarim deyman, menimcha men unchalik tushunmayman surakaga. Islom Powerda срочно визит bo'ldi, срочно ketib qoldilar. Qo'ldan kelgancha biz harakat qilyapmiz sizlarga video chiqarib ko'rsatishga. Iloji boricha shu videoni kengroq tarqatingizlar. Shu opamizga endi yordamlaringizni ayamaysizlar. Biz qo'ldan kelgancha bo'lgan videoni hammasini sizlarga ko'rsatib boramiz. Mana ustakalarimiz ichkarida nima shukurkami nimadir chiqyapti qorayib tushgan narsalarni biz to'xtatib qo'ydik hozir. Videoga xalaqit beradi mana bunday chiqishyapti. Mana ko'rasizlar mana bu bular. Mana. O'zini maxsus nimasi bor ekan. Mana bunaqa qilsa rolli ekan mana ko'rsizlarmi? Chang. Endi ustakalarimizni ham duo qilib qo'ysizlar xudo xolasa qo'ldan kelgancha ustakalarimiz ham arzon ishlashyapti. Ham o'zlarining yordamlarini bizga bo'lgan ishlarga ko'magini berishyapti-da. Ustalarimiz tez ishlashar ekan. Mana hamma uyni shunaqa qilib chiqibdi. Bugun xudo xolasa mana bir tippa qismga shikaturka bo'ladi, shundaymi? Mana tippa qismga shikaturka bo'ladi. Qolgan shikaturkalari yaxshi turibdi. Mana qo'lim qora kasi qoldi. Endi mana bu qumimiz hozir qilingan suv shikaturkaga tayyorlanayotgan narsam kamida bir soat turishi kerak ekan. U ish kerak ekan, men tushunmayman to'g'risi. Qo'ldan kelgancha harakat qilyapman sizlarga tushuntirishga. Mana shunaqa gaplar. Keling, opajon. Mana ishlar boshlanib ketibdi o'zi. Xudolasa, endi tippalarga shikaturka ishlaydigan ustakalarimiz. Qo'ldan kelgancha yordam qilishyapti. Shu ustakalarimizda musofirda yurgan aka-ukalarimiz, dindoshlarimiz bir duo qilib yursangiz. Bu narsani kecha ham aytdim, bugun ham aytaman. Bular men uchun, bizlar uchun Allohdan yuborgan farishtasi bular. Allohim, nega farishtalar dunyoda ko'p bo'lsa ilohim. Bizlar
aytgan o'sha birodarlarimiz aytayaptiki, biz hech qaysimiz bir-birimizga begona emas. Haqiqatan ham odamlar tomonidan havodan tarqalgan birodarlar. Biz Allohim hammalarimizni o'z panohida asrasin. Qayerda bo'lsalaringiz ham. Sizlar ham oilalaringizdan, farzandlaringizdan chekkada yuribsizlar. Avvalambor Alloh jonlaringizni sog' qilsin hammalaringizni. Birinchi navbatda sog'liklaringizdan hech qachon ayrilmasin Allohim. Shunday. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Topganlaringiz har doim yaxshi kunga buyursin. Hech qaysi insonni boshiga yomon kun musibat tushmasin hech qachon. Qilgan ihsonlaringiz, bizlar uchun qilayotgan yaxshiliklaringiz, bizlarni qilib turgan duolaringiz Alloh hammasini ko'rib turibdi. Shunday. Alloh tarafdan ziyodingiz bilan qaytsin. Sizlar menga aytayapmanki, Alloh taolaga yuborgan farishtasizlar. Mehribonlarim, farishtalarim, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Topganlaringiz yaxshi kunlarga buyursin. Eson-omon farzandlaringizda, oilalaringizda baxtiga sog'-salomat qaytinglar. Alloh taolo hamma narsani hisob-kitobsiz, javobsiz qaytarmaykan. Sizlar hozir musofirda yuribsizlar. Erta inshaalloh farzandlaringiz yaxshi ishlarga ko'tarilib, farzandlaringiz boy badavlat bo'lib ketib, sizlarni bizlar uchun bergan ehsonlaringiz, yordamlaringiz Alloh tarafdan farzandlaringizga ziyodisi bilan qaytsin. Nima desam, sizlar uchun qancha gapirsam ham kam. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Ilohim, siz ham ko'p yig'lamang. Ko'p siqilmang, hammasi yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Bugundan kelgancha. Anchagina o'zimizga kelib oldik bilan daldasi bilan, opa yig'lamang. Deb bularni bergan kuch-quvvati bilan Allohga shukr, anchagina o'zimizga kelib oldik. Opajon, sizga ham rahmat. Yo, mayli, biz qo'limizdan kelgancha harakat qilyapmiz. Mana shu musofirda yurgan qayda bo'lsa ham musofirlarimiz borki, videolarimiz ko'rishyapti, befarq qolishmayapti. Qo'ldan kelganlari ihson qilyapti, qo'ldan kelmaganlari ihson qilishga qurbi yetmaganlar duo qilishyapti. Xudo xolasa bizlarga ham shu duoni o'zi katta savob. Mana shu narsada duolarimiz shunday. Endi bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Kecha bir narsaga ko'zim tushdi. Opani oldi deb aytaman. I video ortida ham aytaman. Kimdir bir kommentariy yozgan ekan, rol o'ynayapti degan fikrda. Hech qachon odamzod borki, efirga chiqib olib, o'zini videoga butun ommaga ko'rsatib, nima zarar? Masalan, o'zlaringiz o'ylaysizlar-da, sharoit yetmayapti, akalaringiz mazasi yo'q-a? Men hali akalarimni ko'rganim yo'qman, to'g'risi. Akalari ham jigarsiyroz ekan. Bunisini tortsa, unisi yetmayapti, endi buni ustiga mana bu holat kelib chiqyapti. Qo'lingizdan yaxshilik ihson qilish kelmadimi? Bitta duo ochib qo'yingizlar, qo'llaringiz duoga ochib qo'yingizlar, bo'ldi, shuni o'zi yetadi shu opaga. O'zi ihson qiladigan nimasi borlar, ataganlar mana shu nimasi bo'lsa, tashlab berishaveradi. Biz hech kimni majburlamayapmiz, ihson qilingizlar, yo majbursizlar demaganmiz. Avvalo xudo bizga opajon. Xudo. Shunday. Alam xudo. Har kim aytayotgan bandasidan emas, Allohdan so'ra deb. Shunday. Alloh beradi deb. Alloh lekin mana bunda yaxshi insonlar tufayli yuboray ekan. O'shani ihsonlarini, o'sha yaxshiliklarini Alloh kimgadir sababchi qilib yuboray ekan. Shunday. Akalar, opalar, to'g'ri tushuninglar, bu rol o'ynash yoki boshqa narsa emas. Joningizdan o'tmasa, majbur bo'lmasangiz hech narsaga majbur bo'lsangiz o'sha narsani qilishga ilojimiz yo'q bu narsaga. Chunki yuragingizda o'sha narsa bo'lmasa, ming sug'urgan bilan hech kim tortib ololmaydi narsani. Biz shu narsaga muhtojmiz. Avvalambor boshimizda kasalchilik, hech kimni boshiga bu musibat tushmasin. Chunki ukoldordan boshqa narsadan orttirib bu narsani qilishga biz to'g'risi qo'rquvdik, umuman ishonmagandik. Bu narsaga hech kimni boshiga tushmasin, chunki odamzod boshiga tushsa birovni dardini bilayotganda, ilohim hech qaysilarni boshlaringizga bunday musibat tushmasin. Man chunki bu narsani men xohlamayman. Bunday kunda dushmanimizga ravo ko'rmayman. Dushmanimizga ko'rmayman, to'g'risida bunday. Chunki o'sha kundagi holatimizda biz o'sha kundagi hech qachon hozirgacha ko'zimizda yonda u narsani tasavvur qilish qiyin. Ilohim hech qaysilarni tasavvur ham qilmaylar, hech qaysilarni boshlaringizga bu narsa tushmasin. Chunki men xohlamayman. Avvaldan ham hech kimga yomonlikni xohlamadik, bundan keyin ham amin bo'ldikki, hech kimni boshiga bunday yomon kun tushmasin. Allohim
Her benden özü kollasın, Allah görgü uçu, Allah hamma narsani eşitdi, bilib turibdi. Yaxshilar ko'p ekan, yaxshi insonlar juda ham ko'p bo'lsin, yana ko'p bo'lsin, hammalaringizni Alloh o'z panohida asrasin. Alloh mehribon. Alloh ko'rib turibdi. Mayli, ko'p siqilmang. O'zingizga ham siqilish mumkin emas. Bu narsani sinov bo'lgani uchun peshonamizda bu nima bo'lsa shuni ko'ramiz. Albatta. Ilojimizga qochib qutula olmaymiz. Yo'q, shuni. Ertaga nima bo'ladi hech kim bilmaydi. Qilgan ishimiz savobimiz qoladi. Siqilmang opajon, yaxshi bo'ladi hammasi. Yaxshilik olib ketay ekan bu dunyodan qilgan yaxshilik savob ish qolay ekan. Shunday. Rahmat. Borlaringizga shukr. Hammalaringizga kuch-quvvat bersin. Hammalaringizga Alloh kuch-quvvat bersin. Ustakalarimni ham Alloh xohlasa, Xudo xohlasa farzandlarim bilan to'ylaringizga qaytaraylik. Yaxshi kunlaringizga hech bo'lmasa bir yonlaringizda o'tirib o'sha yaxshi qilgan yaxshiliklaringizni bizdan qaytmasa Allohdan. Shunday opajon, shunday. Siqilmang. Alloh. Faqat siz duoda bo'ling shu musofirda yurgan aka-ukalarimizni, opa-singillarimizni. Kim bo'lishdan qat'iy siz duo qilib turing, bo'ldi. Duo qilamiz. Xudo xohlasa, mana o'shalar yuborgan puldan biz olgan narsamiz ham to'q qiyomatgacha o'sha insonga savob yog'ilib turadi. Shunday, albatta, albatta. Chunki bu biz yaxshilik qildik, bularni esidan chiqdi yo'q. Bizani bu o'lgunimizcha balalarimizni xayoliga qoldi bu narsa. Hech qachon bizdan yuragimizdan chiqmaydi bu narsa. Chunki farishtalar duo qilib to'q qiyomatgacha duo qilib turar ekan o'sha insonlarga hammasiga. Allohga shukr, rahmat sizlarga hammalarga. Sizga ham rahmat. Iloji boricha siqilmang. Ko'p yig'lamang. Endi o'zingiz tushunasiz nima gap aytayotganimni. Ko'zingizga ham ta'siri bor. Ko'p yig'lab, ko'z yoshida. Ko'z yosh chunki shur bo'ladi-ku. O'sha uchun yig'lab-yig'lab. Ko'p yig'lamang. Rahmat. Mayli. Sog' bo'ling. Rahmat.